Assalomu alaykum, hurmatli xabardor ijtimoiy tarmoqni kuzatib boruvchi obunachilarimiz. Xabardorning biz uchun qiziq loyihasi sizlarni bir-biridan qiziq bo'lgan ishlab chiqarish jarayonlari bilan tanishtirishda davom etadi. Bugungi loyihamizning mavzusi barchamiz suyib iste'mol qiladigan qazi. Xo'sh, siz ushbu mahsulotni qanday tayyorlanishi bilan tanishmisiz? Videomizni oxirigacha tomosha qiling, manfaatli bo'ladi. Asli qazi tayyorlanishi boshlanishini mana ko'rsatib beraman. Go'sht shilishdan boshlanadi. Birinchi toy go'shidan qilamiz biz. Mana bu orqa soni, bu qovurg'asi. Birinchi sonidan boshlaymiz. Endi qovurg'aga keldi gal. Qovurg'ani shilamiz, shilishdan oldin bunda qovurg'ali suyli qazi ham qilib beramiz. Uni zakazga aytganligi qilib beramiz buni. Bu sotuvga chiqmagan. Bu spes qilinadi bu. Uni ham tayyorlanishini ko'rsatib beraman, xudo xolisi. Ish jarayonida. Mana bu qazi yog'i mana. Qaziga mana shu yog'i eng zo'r yog'i bo'ladi. Mazali, sariyog'ga o'xshagan bo'ladi. Qovurg'ali qazini qovurg'asini olib olamiz. Leon qovurg'asidan qilinadi. Go'shtimizni shilib, paylaridan tozalab, top-toza holga keltirdim. Endi buni tilishlaydigan jarayoniga keldi mana. Endi buni tilishlaymiz. Go'shtni tilishlab tayyor qilib oldi, paylarni tozalab, qaziga tayyor bo'ldi. Endi tuzlab ziraladigan joyi keldi mana. Tuzga mana bu zirani aralashtirib, mana shunaqa qorishtirib, tuz bilan birga bo'lsa, ich-ichigacha boradi, mazasi zo'r bo'ladi. Zirani ham eng yaxshisi shu ko'lob oqpar ziri solinadi bizda. Mana go'shtlarimizni tuzlab tayyorlab oldim. Endi qazi tiqadigan anaqasiga keldi mana, vaqti keldi. Dahonimizni qazi tiqamiz. Mana go'shtimiz tayyor. 2 kun o'sha o'zini vaqti bor. O'sha 2 kun turdi mana, ziralangan, tuzlangan mana cho'tki. Mana qazi yog'i mana. Qaziga tiqiladigan, uni kesib olamiz. Cho'larimiz tayyor mana. Cho'larimiz o'zimizda so'yilgan mesning masjidda bismillohu akbarni so'yilgan otlarning uchovi. 1,5 kilolik qazi tushadi bundan. 1,5 kilolik qazi ham. Havolarni chiqarib tashlash kerak. Shunda go'sht bir-biriga yopishadi. Qazimiz tayyor. Buni ustiga ip o'rab pishirishga tayyorlanadi. Oddiy oq ip o'raladi bunga. Rangli ip o'rasa, qazi qaynaganda rangi o'tib qoladi bunga. Mana oq ip o'raymiz.
qilganimiz qazi yorilmasligi uchun qo'rqalarda ham tekis pishadi. Endi navbat qo'rqali qaziga nozuni ham qilishini ko'rsatib beraman. Ana boy qovurgan ustidan shilib olgan tarashimiz bu. Tuzlab ziralab ko'rsatib beramiz. Mana tayyorlagan mahsulotimiz mana tayyor bo'ldi qazimiz. Birinchi buni tayyorladim mana qovurganli qazi. Toy tarash mana suvni qaynatib olinadi. Chaqillab qaynab turgan suvga qazini solinadi. Shu endi sig'adigan idishga solinadi. Qaynaveradi suv. Bitta qaynab chiqqandan keyin olovni past qilib, oshni miltillatib qaynatgandan keyin past qilib 2 soat, 1,5 soat qaynatiladi. Uzoq 2 soat. Keyin qaynab chiqib pishgandan keyin, shu soqot to'g'ri kelgandan keyin tegini o'chiriladi, suvda soviydi. Buni suvdan olsa qazi qorayib qoladi, quruq bo'lib qoladi. Suvini o'zi sovisa ham suvchini bo'ladi, shirin bo'ladi. Mana qazimizni kesdi. Bahor chiroyli chiqdi, uyaltirmadi. Uni faqat yeyish kerak edi. Mazza qiling.